Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Mana sizlarga oldin aytganimizdek 7 oy avval bariatriya amaliyotini o'tkazganlik shu ukamizda 155 kg vazn bilan hozirgi kunda 100 kg vaznga tushdik. 7 oy ichida 55 kg vazn minus bo'ldi. Amaliyotdan oldin Rustamjon bir o'zingizni bir qisqa shikoyatlaringiz qanaqa bo'lgan edi? Nima qiynagan edi? Qanaqa qo'rquv bo'lganlar? Shularni bir aytib bersangiz. Amaliyotdan oldin yurak salqisidagi xashillash bordi. 3-4-sizga chiqib bo'lmasdi. Ayol berlar og'ristagi. Uyquda qanaqa buzilishlar bor? Nafas yetmay bo'g'ilish bo'ladimi? Xarlasdimaki, xirri nafas yetmasdan og'iz ochilib. Shunaqa edi. Yuragim sardi, keyin semizlikni. Semizlikki asoratlari boshlab bilingan o'zi. Bilingan o'zi. O'zingizni ehtiyojlaringizga qiyinchilik bo'larmidi? Juda qiyin. Hojatga borish, boshqasi, paypoq kiyish, paypoq, patinka, ipini, tirnoq olish juda qiyin. Qiyinchilik ko'p bo'lgan. Yoshingiz nechida? Yoshim 30da. 30da. 30da kirib, shuncha semizlik asoratlarini boshimizga o'tkazgan ekanmiz. Hozirgi kunda nima shikoyatlar qoldi? Shikoyat deyarli qolmayapti, aka, xudoga shukr. Deyarli qolmadi. Zakonni yechamlab olganmiz. Hozirgi tushunyapmiz bor. Oldingi shikoyatlardan asar qolmadi, xudo xolasa. Ovqat yeyishda muammo bormi? Ovqat yeyish hamma narsa yeyamiz, faqat kam yeyamiz. Shu bilan qanoat qilyapsizmi? To'yapsizmi? Ichkari ham ko'p talab qilmayapti aka. Ichkari avval bir tavlik osh yemasak xayolga tushmas, bitta non yotdi, Pepsi kola mi hozir? Bir bo'lak 3 qoshiq va 4 qoshiq o'sha bilan kifoyalanamiz. O'shani tuyamiz. Ko'pchilikda qo'rquv bor-da, operatsiyadan keyin qusish bor deydi. Sizda bo'ldimi hech? Qusish bo'lmagan. Qusish bo'ladi. Kam me'yorini shu nima deganimizni tushunmaydi, nima deganimizni. O'zingizni nazorat qila olasiz. Nazorat qila olasiz. Endi hali vaqtimiz bor. Hozir mana bizni navbatdagi ko'rikka keldilar. Hozir ayrim analizni topshirib, organizmda vitaminlar tanqisligi bormi, organizmda qanday holatdaligini bir ko'rib tekshirib olamiz va undan keyin kerakli tavsiyalar beramiz. Bundan buyog'i oqsilga boy, vitaminga boy oziqlanishni ko'paytiramiz. Endi sportni hamma turini qilishingiz mumkin. Ko'proq biz tavsiya qilamiz basen cho'milishlari, keyin fitnesslari shug'ullanishni tavsiya etamiz, ko'proq yurishlar. Shunda teri osilishlari kamayadi, muskullarimiz chiroyli bo'lib qotadi, ixcham bo'lib chiroyli bo'lib boramiz. Aytganlarimizni qilib tursangiz, dohosi yana ozishda davom etamiz. Bo'yingiz 180 edi. 84. 184 bo'lsa, xudo xolasi 84 kilogacha ozishimiz ehtimoli bor. Yana 1 yil vaqtimiz bor. Dohosi mahkam harakat qilamiz, nazoratda bo'lamiz. O'zingiz ehtiyot qilasiz. Rahmat sizga.